Andijon viloyati Oltinko'l tumanidagilar, siz uchun ajoyib yangiligimiz bor. 2021 yil 12 mart soat 10:00 da ishonch do'konlar tarmog'i Oltinko'l filiali ochilishiga barchangizni tantanali ravishda taklif etamiz. Manzil: Andijon viloyati Oltinko'l tumani Oltinko'l qishloq fuqarolari yig'ini markaz mahallasi Chinobod ko'chasi 6-uy. Mo'ljal: tuman ichki ishlar bo'limi yonida. Batafsil ma'lumot 73 515 22 22.